Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Siz YouTube'dagi Biografiya o'z kanaldasiz. Navbatdagi video lavha bir paytlari xalqlar otasi deb nomlangan, kelib chiqishi Gruziyalik bo'lgan Sovet ittifoqi rahbari Iosif Vissarionovich Stalinni hobbisi, ya'ni qiziqishlari bilan qiziqib ko'ramiz. Ota-onasi tufayli Iosif Stalin bolaligidan o'qishni yaxshi ko'rar edi va bu ehtiros butun hayoti davomida u bilan saqlanib qolgan. Aytishlaricha uning 40 mingga yaqin kitoblari bo'lgan va ularning 10 mingtasi Moskva yaqinidagi o'zining asosiy shaxsiy yashash joyi Kuntsevskayada bo'lgan. U tez o'qiydi, ko'pincha kitob chekkalariga yozuvlar yozardi. Ba'zan Stalin ishdan tanaffus qilishni va katta teatrga, opera yoki Kremldagi shaxsiy kinoteatrga borishni yaxshi ko'rardi. Avval aytib o'tganimizdek, Sovet rahbari kinoni juda yaxshi ko'rar edi. Ko'pincha partiyadoshlarini shaxsiy namoyishiga taklif qilar va Sovet kino sanoati uchun chet el filmlarini o'ziga xos super distributori vazifasini bajarardi. Bu filmlarning aksariyati tomoshabinlarni tark etmasdi. Diktator muhim filmlarni yaratilishini shaxsan o'zi nazorat qilgan, ssenariylarni o'qigan va barcha filmlarni tomosha qilgan. Uning eng yaxshi ko'rgan Sovet filmlaridan biri Grigoriy Aleksandrovning Volga Volga musiqiy komediyasi bo'lib, u iste'dodlar tanlovida ishtirok etish uchun Moskvaga yo'l olgan bir guruh havaskor ijrochilari haqida hikoya qiladi. Ba'zilarning aytishicha Stalin o'sha filmdagi barcha dialoglar va qo'shiqlarni yoddan bilgan. Sovet rahbari shuningdek turli xil ovqatlar, asosan Yevropa, Rossiya va Gruziya oshxonalari bilan katta yig'ilishlarni yaxshi ko'rardi. Xizmat ko'rsatuvchi xodimlar ovqat berishardi va keyin xonadan chiqib ketishardi. Stalin va uning mehmonlari o'zlarini xohlagan taomlari bilan hech qanday xizmatchilarsiz taomlanishardi. Bunday kechki ovqatlar ba'zida 6 soat yoki undan ko'proq davom etishi mumkin edi. Aytishlaricha Stalinning mulkida 3 ta oshpaz bor edi. Agar kerak bo'lsa, Kremlda yana 1 ta oshpaz bor edi. Stalin hech qanday konservani ma'qullamagan va hattoki o'z uyida tirik baliqlar uchun maxsus hovuz bo'lgan. Bundan tashqari u o'zining sharob zavodiga ega edi va hatto ba'zida o'zi pishirgan kaboblar uning o'ziga xos xususiyatlaridan biri edi. Xushbichim va ichkilikbozlik o'yini Stalinning ko'plab zamondoshlari eslayotganidek, rahbar g'alati hazilga ega edi. Uning hazillari ba'zan juda qo'pol va haqoratli edi. Shuningdek, u hech qachon hazillashib mehmonlarini, hamkasblarini yoki hatto uy xodimlarini masxara qilish imkoniyatini boy bermagan. Masalan, o'zini hukumat ishlaridan chalg'itishi uchun u ko'pincha qo'riqchilari bilan gaplashar va ba'zida ularning necha daraja harorat tashqarida ekanliklarini so'ragan. Soqchilar va Stalin o'zlarining baholari bilan o'rtoqlashardilar va keyin haqiqiy haroratni tekshirardilar. Keyin Stalin ba'zi mehmonlari kelgan paytida xuddi shu narsani takrorlardi va ularni yiqilib tushadigan miqdordagi aroq ichishga majbur qilardi. Stalinning eng sevimli mashg'ulotlaridan biri bu bilyard o'ynash edi. U qimorvoz va yaxshi o'yinchi edi va kimdir unga atayin yutqazib qo'yishi unga yoqmasdi. Uning hattoki o'ziga xos urf-odati bor edi. Yutqazganlar bilyard stoli ostida yurishlari kerak edi. Nikita Xrushchev ko'pincha ular orasida edi, ya'ni bilyard stoli ostini ko'p ziyorat etgan shaxslardan. Aytgancha, tinglovchilarga Nikita Xrushchev Stalindan keyin o'z davrida Sovet ittifoqi rahbari sifatida faoliyat yuritgan. Biografiya o'z sizlar uchun maxsus keyingi videolarda uchrashguncha salomat bo'ling.